Dünya miqyosida koronavirus pandemiyasi davom etayotgan bir vaqtda mamlakatimizda tezkor va muhim choralar ko'rilib, fidoi shifokorlar, ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlari, saxovatpesha insonlar hamda karantin sharoitiga amal qilayotgan xalqimiz matonati bilan pandemiyani jilovlashga muvaffaq bo'linmoqda. Hozirda mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlarni davolash uchun mo'ljallangan kasalxonalarda jami 5448 nafar xodim faoliyat yuritmoqda. So'nggi 2 oy mobaynida sog'liqni saqlash sohasini rivojlantirish doirasida Mehr Shafqat va Salomatlik jamoat fondiga kelib tushgan 74 milliard so'mdan ziyod xayriya va homiylik mablag'lari zarur tibbiy uskunalarni xarid qilishga sarflanyapti. Ana shunday murakkab sharoitda fidokorona mehnat qilayotgan tibbiyot xodimlarini va boshqa soha vakillarini taqdirlash maqsadida O'zbekiston Respublikasining Salomatlik ordeni ta'sis etildi. Mazkur ordenning ta'sis etilishi o'ziga xos rag'bat va e'tirofning aniq namunasi. Yana bir narsa bir alohida diqqatga sazovorki, har qanday e'tirof, har qanday rag'batning zamirida juda katta ulug'vor sa'y-harakatlar turadi. Tibbiyot xodimlari uchun, olimlarimiz uchun, hamshiralarimiz uchun va umuman jamiyatimiz uchun juda katta bir sevinarli kun bo'ldi. E'tibor bersak, bu juda katta necha ming tibbiyot xodimlarini avvalambor to'g'ri baholash, ularni mana shu mahorat ish faoliyatini ko'rsatishda, bemorlarga e'tibor berishiga, mana shu inson aholini sog'lomlashtirish ishlarida juda katta hissalari uchun men o'ylaymanki, qonun qabul qilindi. Ushbu orden ikkita darajadan iborat bo'lib, birinchi darajali orden oliy hisoblanadi. Mukofotlanuvchilar qoida tariqasida avval ikkinchi darajali, kamida 3 yil o'tgandan keyin birinchi darajali orden bilan taqdirlanadi. Birinchi darajali salomatlik ordeni bilan tibbiyot sohasini rivojlantirishga, uni zamonaviy talablar asosida takomillashtirishga, ayniqsa xalqimiz salomatligini muhofaza qilishdek bir katta masalaga chuqur atroflicha e'tibor berayotgan shu sohada halol xizmat qilayotgan shaxslar mukofotlanadi. Ikkinchi darajali salomatlik ordenini xalqimizning salomatligini muhofaza qilishga, kasalliklarni oldini olish va tezda uni bartaraf qilish sohasida qilinayotgan erishilayotgan natijalarga qarab, tibbiy xizmatga, tez yordamga, ayniqsa profilaktika xizmati darajasini, sifat darajasini yuksaltirishga ulkan hissa qo'shgan shaxslar mukofotlanadi. Birinchi darajali salomatlik ordeni 1 mikron qalinlikdagi 999 probali oltin bilan qoplangan kumushdan tayyorlanadi va diametri 35 mm doira shaklida bo'lib, chetlari naqshinkor ko'rinishda xoshyalangan. Ordenning markazida tibbiyot ramzi, idishga o'ralib turgan ilon va granatitdan yasalgan yurak shaklini ushlab turgan ochiq kaftlar tasvirlangan. Uning aylanasi bo'ylab yuqori qismida yashil emal fonida zarxallangan salomatlik yozuvi, quyi qismida esa ordenning darajasini bildiruvchi bitta 8 qirrali yulduzga tutashgan ikkita dafna novdasi joylashgan. Ordenning orqa tomonida O'zbekiston Respublikasi davlat gerbi tasvirlangan. Ordenning qalinligi 4.12 mm. Orden yashil rangli shoyi lenta bilan qoplangan. To'g'ri to'rtburchak shaklidagi qadag'ichga ilmoqcha va xalqqa yordamida ulanadi. Ikkinchi darajali salomatlik ordeni kumushdan tayyorlanadi. Tasvir va yozuvlar birinchi darajali salomatlik ordenidagidek bo'lib, uning quyi qismida ordenning darajasini bildiruvchi ikkita 8 qirrali yulduzga tutashgan ikkita dafna novdasi joylashgan. Oldin ham bizda tibbiyot xodimlarini albatta davlat tomonidan qo'llab-quvvatlangan, mukofotlar bo'lgan, ordenlar bo'lgan, medallar bo'lgan, lekin bevosita salomatlik ordeni. Bu biz o'ylaymizki, biz faxrlanib aytishimiz kerakki, bizni bevosita tibbiyot xodimini xizmatini mana shu katta yuksak baholanish hisoblanadi. Birinchi darajali salomatlik ordeni bilan mukofotlangan shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 30 baravari miqdorida
İkinci dereceli salomatlik ordeni bilan mukofotlangan shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida bir martalik pul mukofotlari ham taqdim etiladi. Shuningdek, aholi orasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishni keng targ'ib qilish, jismoniy tarbiya va badan tarbiyani kundalik turmush tarziga aylantirib, jamoatchilikka shaxsiy namuna bo'layotgan hamyurtlarimizning xizmatlarini munosib e'tirof etish maqsadida sog'lom turmush medali ta'sis etildi. Sağlam turmuş medali respublikada xalqimizda sağlam turmuş tarzını şekillendirish, ushbu sohada mehnat qilayotgan fuqarolarimizni munosib taqdirlashga qaratilgan ilk davlat mukofoti hisoblanadi. Ham sport bilan shug'ullanishga, ham uni ommaviyligini ta'minlashga, ham da aholi o'rtasida sağlam turmuş tarzını targ'ib qilishga qaratilgan barcha sharoitlar yaratib berilgan bo'lsa, oldingi farmon va qarorlari bilan sog'lom turmush tarzi medali ushbu sohada, ushbu sharoitlarni yaratishda ishtirok etayotgan fidoi insonlarimizni shu mehnatlarini munosib taqdirlashga qaratilgan. Ushbu mukofot sog'lom turmush tarzini shakllantirishni, zararli yomon odatlardan voz kechishni, shu bilan birgalikda shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilishni, sog'lom turmush, sog'lom ovqatlanishni faol targ'ib qilgan va shu bilan birgalikda badan tarbiyada va jismoniy tarbiyada o'zi ham faol bo'lib, keyin jamoatchilikka, aholimizga namuna bo'lgan shaxsiy namuna bo'lgan hamyurtlarimizga beriladi. Sog'lom turmush medali 0,125 mikron qalinlikdagi oltin qoplangan mis qotishmasidan tayyorlanadi va diametri 34 mm'li doira shaklida bo'ladi. Medalning old tomoni quyi qismida O'zbekiston Respublikasining xaritasi aks ettirilgan yer shari, uning yuqori qismi esa ko'tarilayotgan quyosh nurlari fonida sog'lom oilaning ramziy tasviri joylashgan. Medalning aylanasi bo'ylab yashil emal fonida sog'lom turmush yozuvi, quyi qismida esa 8 qirrali yulduzga tutashgan ikkita dafna novdasi joylashgan. Medalning orqa tomonida O'zbekiston Respublikasi davlat gerbi tasvirlangan. Medalning qalinligi 3 mm. Medal oq rangli chiziqlar bilan xoshiyalangan yashil rangdagi shoyi lenta qoplangan 5 qirrali qadag'ichga ilmoqcha va xalqqa yordamida ulanadi. Ushbu medal bilan mukofotlangan shaxslar bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari miqdoridagi bir martalik pul mukofotini oladi. Ushbu medalning ta'sis etilishi jamiyatda jismoniy tarbiya, sog'lom hayot tarzini ommalashtirish orqali millat salomatligini mustahkamlashga xizmat qiladi. Tibbiyot xodimlari, blogerlar, xalq orasida yoki sport va salomatlik targ'ibotchilari orasida aholini, xalqimizni o'sha sog'lom turmush tarziga da'vat qilish, sog'lom ovqatlanishga da'vat qilish, sportga undash, piyoda yurishga yoki ertalablari har ertalab yarim soatgina salqin havoda yugurishga targ'ib qilish maqsadida qilingan. Buning natijasi juda ham katta samarani beradi. Salomatlik ordeni hamda sog'lom turmush medali bilan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar ham taqdirlanishi mumkin. Ushbu orden va medalning ta'sis etilishi bugungi kunda xalqimiz salomatligi uchun kurashayotgan fidoi kasb egalari, shuningdek, sinovli kunlarda insoniy fazilatlarini namoyon etayotgan saxovatpesha va mart hamyurtlarimizni rag'batlantirishda muhim ahamiyat kasb etishi shubhasiz.